So'rashyapti, shu tegan gullarni qanday qaytarsa bo'ladi deb. Tarog'imiz 30 li akalar. Mana chekkasidan bu tomonga 30 belgilab olamiz. Bu chekkasini ham xuddi shunday qilamiz. 30 belgilab olamiz. Bo'lib olgan detalimiz akalar, burchakdan burchakka ara tortamiz. Bu tomonga, bu tomonga. Mana bittadan ikkita chiqadi, tepa pastiga bo'ladi. To'g'rilaymiz. Yog'ini ham. Yaxshi holatda, to'g'ri holatda qilib chizib olamiz. Shu holatda kesib oldik. Mana kesib olgan so'yimizni qo'yamiz. Bunaqa go'zal holatda chiqadi. Foydali ma'lumotlarni o'tkaza olmaslik uchun kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Bundan yaxshi foydali ma'lumotlarni qo'yib boramiz.